Assalomu alaykum aziz muxlislar, siz bilan Jamshid Naim 24 soat TV kanali. Agar siz hujjat qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu kompaniyaga murojaat qiling. Rossiya Federatsiyasida yurgan yurtdoshlarimiz diqqatiga. Agar sizda migratsion muammolaringiz bo'lsa, unda bizning tashkilot sizga yordam beradi. Bizda yuridik maslahatlar bepul hisoblanadi. Bundan tashqari, Rossiya Federatsiyasiga kirish, chiqish, RVP va turar joy xizmatlari mavjud. Biz bilan muammolaringizni bartaraf eting. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Xo'p, aziz muxlislar, bugun sizlar bilan oladigan videomiz juda ham ajoyib bo'ladi. Bu videorolikimizda men sizlarga aytib o'tmoqchiman, bu e'lon shunchaki ushbu e'lonimiz orqali aytib o'tmoqchi edimki, erta 18-dekabr kuni, ertaga emas, endigi dushanba kuni metro Vnukovoga boramiz. Hozir hali paytda ko'p shu narsa sporli va Murod saroyi o'tib ketyapti, deport ko'p bo'lyapti, tekshirish qattiq u yo'q. O'sha yerga boramiz. Biz 18-dekabr kuni to'g'ri aeroportga boramiz. U yerdan sizlarga kerak bo'lsa jonli efir, ki bo'lmasa videorolik tayyorlaymiz. Videorolik tayyorlab sizga namoyish etamiz. Qani haqiqatan ham odamlar vohima qilayotganchalik bormikan? Chunki ko'pchilik shunaqa bir o'zidan vohima qilib chiqarib, har xil narsalarni nima qilib chiqaradi, o'z atrofdagilarga ham quyuqtiradi. Shuning uchun aziz muxlislar, oydinlik kiritamiz va albatta sizga buni ko'rsatamiz azizlar. Agarda siz bizning videoroliklarimizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, like tugmasini bosing va 18-noyabr kuni chiqadigan videomizni kutib qoling, chunki biz sizga eng kerakli videorolikni chiqarishga harakat qilamiz. Unda ketdik.